Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. iPhone 13 Pro telefonlarimiz kelgan, yangi ochilmagan Amerika. Bitta SIM karta 128 xotiraligi. $300 oldimdan $240 to'roy bo'lib to'lashga beramiz. Telefonlarimiz kimga qiziq bo'lsa, do'konimizga kelinglar. Andijon xolis savdo markazi 62-chi do'kondan ulug'bek bo'laman. Bizda iOS soatlarimizni lyuks kopyalar aksiya bo'lyapti. 3 xil rangi bor, qora, ko'k, seri ranglari bor. Narxlari 200 ming so'mda. Kimga soatlarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Barcha turdagi modellarga zashniklarimiz iPhone 13 Pro, 12 Pro, 11 Pro larga original zashniklarimiz ham bor. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.